alohida urg'u. Videokonferensiya olis mamlakatlarda istiqomat qilayotgan va ta'lim olayotgan o'zbekistonlik yoshlarni yurtimizning barcha jabhalarida amalga oshirilayotgan islohotlarga manfaatli xizmatlarni qo'shishi kabi ezgu maqsadlarni qamrab olgani bilan ahamiyatli. Dastlab vazirlik tomonidan mamlakatimizda amalga oshirilayotgan barcha islohotlar xususida ma'lumotlar berildi. Tadbirkorlik faoliyati innovatsion g'oyalarning qo'llab-quvvatlanayotgani va bu borada yosh malakali mutaxassislarni jalb etish zarurligi haqida so'z bordi. Hammamizning xabarimiz bor. Rahbariyat, davlatimiz rahbariyati tomonidan Tashqi ishlar vazirligiga, ya'ni vatandoshlarimiz chet elda yurgan vatandoshlarimiz bilan hamkorlikda o'rnatish asosiy vazifalardan biri deb belgilandi. Mamlakatimizning xorijdagi vakolatxonalari, diplomatik vakolatxonalar va konsullik idoralari orqali ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish, ular bilan ularni kerak bo'lsa mamlakatimizga kelganlardan keyin ularni ish bilan ta'minlash masalalari asosiy maqsad qo'yildi. Ishtirokchilar tomonidan qayd etildiki, O'zbekiston barcha imkoniyatlar eshigini yoshlar uchun keng ochgan. Ayniqsa malakali, yetuk mutaxassislarning salohiyat va tajribalaridan foydalanib, yurt islohotlariga hissa qo'shishlarida zaruriy sharoitlar yaratilyapti. Birinchi o'rinda bizning hozirgi niyatimiz shu o'zimizning mamlakatimizda, vatandoshlarimiz chetda, hammamiz birgalikda bir komfort holatda yashab shu mamlakatni gullatsak deb niyat bilan yuribmiz. Savol-javoblar, munozaralar va samimiy suhbatlar qizg'in tus olgan muloqotlarda yoshlar, ta'lim dargohlarida faoliyat yuritayotgan o'qituvchilar o'zlarining biznes rejalari va ularni aynan O'zbekistonda amalga oshirmoqchiligini ham aytib o'tdilar. Bor rahmat aytmoqchiman bu uchrashuv taklif qilganingiz uchun va hozirgi boshlangan mavzuni davom ettirmoqchiman, ta'lim mavzusini. Chunki o'zim ham ta'lim sohasida ishlayman. Hozir bu yerda men assessment bo'yicha magistraturani tugatyapman. O'zbekistonga qaytib ishimni davom ettirishni o'sha kutyapman orzuqib va shu o'rinda bir taklif bilan chiqmoqchiman. Men xohlaysizmi yo'qmi, assessment bu ta'lim sohasini bir boshqaradigan narsa. Chunki studentlar ham o'qituvchilar ham shunga qarab harakat qiladi. Demakki, o'sha narsani bizda qanchalik ko'p tushunadigan odam bo'lsa, biz shunchalik ta'lim sifatini yuqori qilishimiz va o'sha universitetlarimizni ham o'sha QS yoki Times Higher Education yoki shunga o'xshagan bir xalqaro reytinglarda qandaydir munosib o'rinni egallashga harakat qilishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun mani taklifim bir mana shu sohani tushunadigan o'qituvchilarni sonini ko'paytirishimiz kerak. Juda to'g'ri aytdingiz, man to'liq fikringizga qo'shilaman. Biz o'zimiz siz bilan birgalikda Manimcha o'zimizni o'sha ushbu loyihalar har tomonlama to'la qo'llab-quvvatlanishi vazirlik tomonidan amalga oshirilishi ta'kidlandi. Iroda Bakirova, Timur Mirzaahmedov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.